Assalomu alaykum qadrdonlar, yaxshimisizlar? Uy sharoitida chiqargan jo'jalarimizni oxirgi kuniga yetib keldik. 52 ta tuxum qo'ygan edim. Bundan taxminan 34 tasi ochib chiqdi. Mana inkubatorimiz ham qo'l bola inkubator. Mana yana 3 talari yotishibdi. Qolganlarni mana alohida ko'chirib o'tdik. Mana mazza qilib uxlashyapti. Qora shahzoda bilan yapon tovuqlardan tuxumidan qo'ydik. Xudoga shukr, birinchisiga men uchun juda ham zo'r natija bo'ldi, tajriba bo'ldi. O'zingizlar inkubator yasab chiqarmoqchi bo'lsanglar, oxirgi kunlarda namlik juda ham yuqori qilish kerak ekan, bo'lmasa tuxumlar ochib chiqa olmas ekan. Deyarli 70% tuxum o'zim qo'limda ochib, jo'jani chiqarib oldim, o'zi ochib chiqa olmadi. Agar jo'ja ochib chiqarmoqchi bo'lsanglar, shu zavodskiy inkubatordan ishlatishinglarni tavsiya qilaman. Shunda yaxshiroq natijaga erishasizlar. Xudo xohlasa bundan keyin ham yaxshiroq natijalar erishishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Inkubator, jo'ja, tuxum to'g'risida qanaqadir savollaringiz bo'lsa kommentariyaga yoza olasizlar.